Bugun 50 kilo go'sht bilan 32 ta qazi yeb beraman. Bu bola bir kun yorilib oladi, точно. O, bugun emasligi jaydarvondan joyini ko'rsataman. Ketdi. Bu joyga bir marta kelgan odam yana qayta-qayta kelgisi kelaverarkan. Haqiqiy jaydarli va qulaylik birlashgan joy. Bu yerda hamma ovqatni o'tinda pishirishar ekan. Go'shtdan tortib somsa, даже choy ham samovarda damlanadi. Toza havo, har xil o'tovlar, alohida xonalar va eng qizig'i bolalar o'yingohi. O'tovlarda теплый пол lar ham bor. Ovqatlardan qo'y go'shtiga bo'lgan mastava, haqiqiy so'qo somsalari, so'qo shashliklar va albatta mashhur Parkent shilpildog'i. Shilpildoq ko'rinishlari zo'r. Qazilarni qalinligini qaranglar, go'shtlari ham ilikdek bo'lib ketgan. Kaboblari bo'lsa alohida mavzu. Tavsiya qilaman. Eng qizig'i narxlari ham qimmat emas. Bilasizlar, men dietadaman. Shuning uchun xamirni dodamga berib, o'zim qazini orasiga зелень solib, bittada urib yuboraman. Mazasi mazza. Shu boladan ovqatni yedik. Shirinligini hammasini yeb qo'yibdi. Ozgina qoldi, biz ham mazza qilib yedik. Lekin законный bo'libdi. Ovqatlari zo'rligini klientlar ko'pligidan ham bilishingiz mumkin. Adres: Parkent, Bo'ston qishlog'i, Asl Beshbarmoq. Videoni sizni shu joyga olib kelish kerak bo'lgan odamlarga yuborib qo'yamiz. Aniq lokatsiya Telegram kanalda.